bugungi mavzuimiz erkak va ayol kishiga kimlar mahram va nomahram bo'ladi shular haqida gaplashib o'tamiz rasmni ko'rib turganingiz bu birinchi holatda ayol kishiga ya'ni ayol kishiga kimlar mahram va nomahram bo'ladi qizil rangda berilganlar bular ayol kishiga nomahram hisoblanadi yashil rangda berilgan esa bular ayol kishiga mahram hisoblanadi bu birinchi rasm edi bizda ikkinchi rasm ham mavjud ikkinchi rasm yana shu ayol kishiga kimlar mahram va nomahramligi haqida faqatgina bu yoqda ayolning nikoh orqali mahramlari va nomahramlari keltirilgan ya'ni nikohdan keyingi holat yana shu holat yashil rangda berilganlar mahram hisoblanadi qizil rangda berilganar esa bular nomahram hisoblanadi sariq rangda berilganlar esa bular ayollar hisoblanadi bularni ham batafsil ko'rib o'tasiz ho'p endi erkak kishiga kimlar mahram va nomahram bo'ladi shular haqida ham batafsil ko'ramiz ushbu quyidagi rasmda erkak kishiga kimlar mahram va nomahramligi keltirib o'tilgan yana shu holat yashil rangdagilar erkak kishiga mahram hisoblanadi qizil rangdagilar esa nomahramlar hisoblanadi yangi namozni o'qiyotganlar uchun yana bir yangiligimiz bor kanalda hozir tahajjud namozini o'qish tartibi keyin zuho namozlarini o'qish tartibi hojat namozi tahorat namozi bomdod namozi hamda shu namozga oid hozir ellikdan oshiq video darsliklar tayyorladik buni manzinini sizga videosida qoldiramiz bemalol kirib ko'rishingiz mumkin